Assalomu alaykum hammaga. Demak bugun HTTP protokolini noldan yaratishni o'rganamiz. HTTP protokoli 1.0 versiyasi TCP ustiga qurilgan. Biz ham TCP server yaratamiz va kichikgina response qaratamiz. HTTP response. Ya'ni hozir birinchi qiladigan ishimiz TCP server yaratishni boshlaymiz. Net kutubxonasidan listening qilib olamiz. Bu yerga qaysi protokolda ishlab o'tganmiz? Transmission Control Protocol, ya'ni TCP dan va bu yerga o'tni aytishim kerak. Port bu yerdan string portni 81 qilib oling va agar error bo'lsa errorni ushlashimiz kerak. Hozircha funksiyani va errorni terminalga chiqarib bo'ladi. Listening error deyman. Bu yerga errorni parsel qiladi va listeningga close qilishim kerak. Buni funksiya oxirida bajarsak ham bo'ladi. Yokida defer foydalansak bo'ladi. Defer shu funksiya turini qilishdan oldin bizga close qiladi oxirida. Xo'p. Endi shu portni TCP orqali eshitishimizni aytdik. Endi connection o'rnatishimiz kerak. Client bilan connection o'rnatishimiz uchun listen accept metodi bor. Va bu yerga error ushlashimiz kerak. Error nil bo'lsa format line error deyman va errorni chiqarsak bo'ladi. Hop, connection o'rnatildi. Endi bu yerda HTTP ga qarasak, HTTP klient va server o'rtasida request va response orqali ishlaydi. Ya'ni so'rov yuboradi klient, server esa response qaytaradi. Bu yerda endi biz hozir requestni tinglaymiz, ya'ni klient tinglaymiz. Klientni tinglash uchun connection rate'dan foydalansak bo'ladi va bu buffer oladi va shu bufferda error bilan shu bufferni nechtaligini qaytaradi, ya'ni sonni. Va error qaytaradi. Bu yerga biz buffer yaratishimiz kerak. Bufferda make va byte 96 bo'ladi. Bu degani 4 kilobayt, ya'ni kilobayt joy ochilib shuncha ajratamiz. Shu yerga klient requesti, ya'ni so'rovi paketi yig'iladi, ya'ni bit ko'rinishida yig'ilganda va biz o'qiymiz shunga rate ga berib olishimiz kerak, connection rate metodiga, va bizga end qaytaradi va error ham qaytaradi. Errorni nil qilishimiz kerak, ya'ni nil bo'lsa, agar error nil bo'lsa format print line client error deb yozsak bo'lsa kerak. Shuni yozib qo'yamiz hozircha. Xo'p. Va request deyman. Requestni bufferdan shu enggacha bo'lgan ma'lumotni qo'yamiz va buni string o'tkazib olsak bo'ladi.
Bytecoin ko'rinishda bo'lgani uchun string o'tdik. Buni chiqarish bo'ladi. Ya'ni terminalga chiqaramiz. Endi response haqida gaplashsak, biz asosiy qiladigan ishimiz bugun HTTP response qaytarishimiz kerak. Response qaytarish uchun connectionga metodi bor, write ko'rinishda response qaytarishimiz kerak. Buni response qilib yozsak bo'ladi. Salom. Xo'p, responsni shu ko'rinishda hozircha qaytaramiz. HTTP response qaytarganimiz yo'q hali, oddiygina tekst qaytaryapmiz. Endi terminalni ishga tushiraman. Xo'p, ishga tushdi. Encat orqali local host 81 portida klient yaratdim. Buradan OK deb yuborsam, bizga request qabul qildi. Va request qabul qilganda OK request va serverimiz o'chdi. Buni ham nazarda tutishimiz kerak. Va salom deb bizga server javob qaytardi. Xo'p, serverimiz o'chganligining sababi, asosiy sababi biz har doim klientlarni tinglamayapmiz. Klientlarni tinglashimiz uchun bu yerdan har doim tinglashimiz uchun JS for loop ochishimiz kerak. Har doim tinglab turishimiz uchun. Endi qiladigan bo'lsak, hozir bizga ishga tushiraman va ishga tushirsam OK deb yuboraman. Salom deb javob qaytaryapti. Yana OK desam hech nima qaytmadi va request OK ishlayapti. Endi xo'p, qaraydigan bo'lsak, biz endi HTTP response qaytarishimiz kerak. Ya'ni browserga moslab qaytarishimiz kerak. Buning uchun men shu saytni topdim. Shu saytdan biz shu ko'rinishda response qaytarishimiz kerak. Ya'ni 200 OK responsni qaytarishimiz kerak. Bu yerda qaraydigan bo'lsak, response line, ya'ni response birinchi qatori start line desak bo'ladi. Keyin headerimiz joylashgan va bodyimiz joylashgan. Shuni biz hozir qaytarishimiz kerak. Hozircha komment qilaman. Bizga asosiy kerak bo'ladigan joyi shu. Va bu yerda biz yozsak bo'ladi. Va tugagandan keyin biz yana bu nima degani qo'shimcha, mana bu ko'rinishda qaytish kerak. Birinchi qatorda va ikkinchi qatorda tushadi. Mana ikkinchi qatorga tushdi va ikkinchi qatorda boshdan boshla deydi. Degani boshdan boshla. Shuni bunday qilib o'taylik. Endi bu yerda headerimiz joylashgan va headerimizdan keyin bitta ortiqcha joy, ya'ni bitta ortiqcha line qator. Buni yozishim kerak. Va bizning bodyimiz joylashgan bo'ladi. Body. Body ko'rishda qaytarib qo'yaman. Qo'yaman. Hop. Bayt. Beraman. Endi ishga tushirib ko'raman. Qanday
ma'lumot ketdi. OK deb request yuborsam, mana shu ko'rinishda requestlarning va body qismi bor. Headerimizni hali yozganimiz yo'q. Ya'ni shu yerdan headerimizni yozishimiz kerak. Endi seksion reporti ishga tushsa, mana ishlayapti. Salom. Bizga qandaydir xatolik bo'ldi, chunki har doim aylanib turibdi. Connection close qilib qo'yish kerak. Connection close qildim. Paketni ishga tushiraman serverda. Serverimiz ishlayapti. Ishga tushsak, yana qaydadir xato. Cheksiz for loop tushyapti. Menimcha bundan emas hozircha. Connection connect qildik. TCP orqali port eshitdik. Connection bo'ldi. Connection'ni o'rnatdik. Request'ni oldik. Response'ni read qilyapmiz. Menimcha bu yerda headerlarni yozishimiz kerak. Fikrimcha headerlarni yozib olaman. Shu yerda header deb olsak bo'ladi. Headers. Bunga qo'shimcha yana kerak. Qo'shimcha asosiy kerak bo'lgan content links uzunligini ham qaytarishimiz kerak, chunki browser xatolik berishi mumkin. Xo'p, bu yerga yozaman. Boshidan va yangi qatordan deyman. Bu yerga format spread f deyman. Foizlarda deb qo'ysam bo'ladi. Biz body deb beraman. Xo'sh,